Hurmatli kuzatuvchilar, 20 iyun Marhamatda boshlagan savdomiz o'rta me'yorga yetdi. Lekin tushayotgan nimamiz, ideal proyektimiz mangal bo'lyapti. Краснодарский чертёж da, ya'ni русский чертёж da 67 qozon, 12 qozon. Ya'ni 12 paket stol tushadi. Keyin Xudo xohlasa stolimiz bo'ladi. O'choqlarimiz оборот 36 оборот da bo'ladi har bittasi. Mangallarimiz o'ta nihoyatda четкий eskizlar bo'lyapti. Xudo xohlasa buni чертёж lar o'zimiz chizdik. Hozir aka ikkovimiz hamma yoqda мощный qilib hozir tayyor чертёж larimiz чертёж ga qarab qilinyapti. Xudo xohlasa. Demoqchimanki, o'choqni originali bizda. Ustida narsa adashmaydi. Shogirdlarda ham yo'q. Shogirdlarga biror bitta narsa o'rgatamiz. Xudo xohlasa. O'choqchilar kanali kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar har doim.